Toshkent shahar hokimligi, Aloqabank, Aksiyadorlik tijorat banki va xususiy tarmoq vakillari ishtirokidagi yana bir investitsiyaviy loyiha. Ko'p tarmoqli tibbiy xizmat ko'rsatish va diagnostika markazi. Otolaringologiya, pediatriya, yuz jarrohligi, lor, teratanosil kasalliklari kabi 15 ta yo'nalishni qamrab olgan muassasada kuniga o'rtacha 250 nafar bemorga xizmat ko'rsatuvchi poliklinika va 70 dan ziyod o'ringa ega davolash bo'limi faoliyati yo'lga qo'yiladi. Ushbu tibbiyot maskanida 84 ta ish joyi tashkil qilinyapti. Albatta bu markazda rejali xizmat ko'rsatiladi, lekin shoshilinch ravishda yordam ko'rsatishga mo'ljallangan xonalarimiz bor. Bu bilan bir qatorda bizda o'quv jarayoni bo'ladi. Talabalarimiz leksiya, ma'ruza xonalarimizda, o'zlarini o'quv xonalarida bemalol bo'ladigan operatsiyalarni ekranda onlayn ko'rishi mumkin. Toshkent shahar hokimligi tomonidan amalga oshirilayotgan investitsiya dasturiga muvofiq tibbiyot markazining qurilishi va jihozlanishi uchun Aloqabank aksiyadorlik tijorat banki tomonidan 13 milliard so'm investitsiya kiritildi. Operatsiya, reanimatsiya, umumiy davolash bo'limlari dunyo amaliyotidagi eng zamonaviy tibbiyot jihozlari bilan ta'minlandi. Tibbiyotda o'zi bir kunda 30 mingdan ortiq yangilik yaratiladi dunyoda. Uni albatta olib kirish respublikamizga juda yaxshi natijalarni bera boshlaydi. Xuddi shu nuqtai nazardan eng oxirgi ishlab chiqilgan asbob-anjomlar kiritilyapti va bu bilan xohlagan operatsiyalarni, yangi operatsiyalarni yo'lga qilib xalqimizga yordam bersak bo'ladi. Happy Life zamonaviy ko'p tarmoqli tibbiyot markazi Navro'z umumxalq bayrami arafasida foydalanishga topshiriladi.